Oli Koreya prezidenti Kim Chen In Janubiy Koreyani birinchi raqamli dushman deb mana shu g'oyani, shu fikrni hattoki Shimoliy Koreyani konstitutsiyasiga kiritish kerak degan taklif bilan chiqdi. Bu albatta juda keskin taklif bo'ldi, keskin pozitsiyani bildiruvchi gaplar bo'ldi. Ya'ni o'zini xalqini bir qismi deb atasa bo'ladigan Janubiy Koreyani birodar xalq bo'lib shu paytgacha garchi ikkita davlatga bo'lingan bo'lsa ham har holda bir xalq bo'lib Janubiy Koreyani birinchi raqamli dushman deb atash albatta bu juda keskin bayonot bo'ldi va hattoki koreyaliklarga nisbatan haqoratli bo'ldi desam xato bo'lmasa kerak. Shimoliy Koreya bilan Janubiy Koreya shu paytgacha mana ikkita davlat bo'lib yashab kelgani aslida mana shu sovuq urush deb atalgan o'tgan asrda davrning bir mahsuloti bo'ldi. 1950-yinchi yillardan boshlab Shimoliy Koreya va Janubiy Koreya bir-biridan ajralgan holda yashab keldi. Shimoliy va Koreyaning shimoliy va janubiy qismlarida sovuq urush davrida o'sha 50-yinchi 53-yinchi yillarda urush bo'lib Shimoliy Koreya Sovet Ittifoqining nazoratiga o'tgan bo'lib, ta'sir doirasiga janubiy esa AQSh va G'arb umuman ta'siriga tushib yoki himoyasiga olingan bo'lib, mana shunday bir-biridan ajralgan holda yashab keldi va Shimoliy va Janubiy Koreyani birlashtirish to'g'risida qandaydir bir jiddiy xatti-harakatlar, qadamlar qo'yilgani yo'q. Mana shunday bo'linish sovuq urush davrida Yevropada ham sodir bo'lgan. Biz bilamiz, g'arbiy va sharqiy Germaniyalar, Germaniya Federativ Respublikasi GFR va Germaniya Demokratik Respublikasi GDR deb ikkita davlatga bo'lingan edi. Bu bo'linish o'sha 2. jahon urushining ham mahsuloti, natijasi bo'ldi. G'arbni, ya'ni to'g'rirog'i g'arbiy Germaniyani, Berlinni poytaxtini ham ikkita qismga bo'lgan holda okupatsion zonalar deyilardi. Bir tomondan o'sha Fransiya, Buyuk Britaniya, AQSh qo'shinlari nazoratga olgan bo'lsa, sharqiy qismini va butun sharqiy Germaniyani, sharqiy Berlinni ham Sovet Ittifoqi o'z nazoratiga olgan edi va shu orqali Germaniya ham ikkita qismga bo'linib ancha vaqt sovuq urush davrida yashab kelgan bo'lingan holda. Lekin mana shu Germaniyani ham va Koreyani ham bo'linganligini bir-biriga taqqoslagan holda tahlil qilsa juda bir qiziq fikrlarga borsa bo'lar ekan. Gap shundaki, garchi ikkala davlat, Koreya ham Germaniya ham bo'lingan bo'lib qolgan bo'lsa, tarixda ikkalovi sovuq urushning mahsuloti, ikkalovi ham 2. jahon urushining natijasi deb aytsak ham, ularning taqdiri baribir har xil bo'lib chiqdi. Gap shundaki, Germaniyaga kelganda sharqiy va g'arbiy Germaniya bo'linib, ularda baribir shu ham xotirasida, xalqning xotirasida, siyosiy irodasida, rahbariyatni pozitsiyalarida baribir birlashishga intilish yashirinchi holatda ba'zan esa oshkora saqlanib kelgan edi. To'g'ri, ular bir-birini qarama-qarshi lagerga tegishli bo'lgan, kapitalistik va sotsialistik lagerga tegishli bo'lgan ikkita qism, ikkita davlat alohida olingan mustaqil davlat deb bir-birini dushmandek ko'rgan bo'lsa-da, lekin qandaydir bir shu birlashishga baribir intilish, bu bir xalq baribir germanlar qanday qilib bo'lib qoldi shunday bo'linish deganga o'xshagan kayfiyatlar saqlanib kelgan edi. Hattoki sovuq urushning eng cho'qqiga chiqqan bir davrlarda takliflar jaranglagan ikkala tarafdan ham, GFRdan ham, GDRdan ham qandaydir bir konfederativ tuzilmani yaratish, birlashishga birinchi qadam bo'ladi, bir konfederatsiya tuzish deb. Aloqalar butkul uzilmagan edi. Hattoki qandaydir bir transport aloqalari ham mavjud edi. Masalan, temir yo'l aloqalari butkul uzilmagan edi. Mana bular hammasi Germaniyani Koreyadan ajratib turgan bir omillar, ko'rsatkichlar bo'ldi. Qizig'i shuki, Germaniyada hattoki
Ayniqsa sharqiy qismida GDRda bir birlashishga intilish shunchalik kuchaygandiki va sotsialistik tuzumdan noroziliklar shunchalik kuchli ediki, hattoki mana shunaqa protestlar bo'lgan, ya'ni chiqishlar, e'tirozlar, namoyishlar bo'lib turardi. Xususan mana eng bir ko'zga tashlangani tarixda juda ham bir katta iz qoldirgan fakt bu 1953-yildagi bo'lgan noroziliklar bo'ldi GDRda. Va yana bir Germaniyani ajratuvchi bir sifati yoki omil shu bo'ldiki, birlashayotganda Germaniya, ya'ni sovuq urush tugashi arafasida 1990-yilda mana Germaniyani yo'torroq Berlinni bo'lib turgan hattoki devorlar qulab, oxiri ikkita xalq birlashishga intilish bir avj olgan paytda Sovet Ittifoqi bilan bir tomondan, ikkinchi tomondan esa AQSh, Buyuk Britaniya, Fransiya va FRGning o'zi muzokaralar olib borib, tinch yo'l bilan ikkita Germaniyani birlashishga muyassar bo'lishdi. Mana endi Koreyaga kelsak, mana shu omillarni, Germaniyada mavjud bo'lgan omillarni ko'rsak, qanchalik ular Koreya kontekstida mavjud desak, bu Koreyani GDRdan, FRGdan ajratuvchi bir ko'rsatkich shu bo'ldiki, mana shu 50-chi yillardan boshlab to bugunga qadar Shimoliy Koreyani bir shu dinastiyaga o'xshab paydo bo'lgan bir tuzum, rejim boshqarib keldi. Kim Lar sulolasi deymiz. Birinchi rahbar Kim Ir Sen bo'lgan bo'lsa, undan keyin uning o'g'li Kim Chen Ir bo'ldi. Keyin hokimiyat hozirgi prezident Kim Chen Inga o'tib, mana shu sulolaviy hukmronlik shakllandi Shimoliy Koreyada. Germaniyada bunday bo'lmagan. Demak, oilaviy desak ham bo'ladi bir tarzda hokimiyat qo'ldan qo'lga o'tavergan. Germaniyada bo'lgan shu e'tirozlar, protestlar degandek namoyishlar Koreya misolida, Shimoliy Koreya misolida kuzatilmadi. Koreyada qaqshatkich bir mustabid tuzum yaratildi. Koreyadagi shu sotsializmni o'zini o'ziga xos bir talqinida cho'chqaydigan bir mafkuraga asoslangan siyosiy tuzum, siyosiy hokimiyat shakllanib keldi. Garchi masalan GDR ham sotsialistik davlat bo'lsa ham, qaysidir ma'noda bir rivojlanish darajasi yuqori bo'lgan, hattoki sotsialistik davlatlar orasida eng yuqori darajada bo'lgan uning rivojlanish darajasi va bir haliga aytganimdek bir yashirinch, ba'zan oshkora liberal kayfiyatlar ham mavjud bo'lgan bo'lsa, bunday holat umuman kuzatilmayapti Shimoliy Koreyada. Agarda GDRni GFR bilan birlashishda muzokaralar juda ham bir muvaffaqiyatli kechib, asosan sovuq urushni tugashida Sovet Ittifoqining rahbariyati o'zi o'zgarib reformalarga yo'l ochgan va G'arb bilan birlashgan, to'g'rirog'i yaqinlashgan, do'stlashgan Sovet rahbari bir tomondan bo'lsa, ikkinchi tomondan esa shu ittifoqdosh G'arb davlatlari muzokaralar bilan mana shunday muvaffaqiyatga erishgan bo'ldi. Lekin Shimoliy Janubiy Koreya masalasida bunday yakdillik mavjud emas. Bir tomondan Shimoliy Koreyani Rossiya bilan ittifoqdoshligini ko'rsak, Shimoliy Koreyani ikkinchi tomondan Xitoy ham qo'llab-quvvatlaganini ko'rsak, Janubiy Koreyani esa Amerika Qo'shma Shtatlari qo'llab-quvvatlaydi va hattoki xavfsizlik kafolatlarini ta'minlaydi. Shu orqali mana biz ko'rishimiz mumkin qandaydir GDR bilan FRGni birlashishga o'xshagan bir kontekst yoki muhit umuman kuzatilmayapti. Shuning uchun ham Shimoliy Koreya bilan Janubiy Koreyani birlashishi yaqin orada juda qiyin kechsa kerak va buning alomatlari hozir ko'rinmayapti. Lekin mana oldingi prezident, AQShning prezidenti Tramp harakat qilib ko'rdi va hattoki ikki marotaba Shimoliy Koreya prezidenti bilan Kim Chen In bilan uchrashishga ham muyassar bo'ldi va ikkita davlat rahbarini, ya'ni Shimoliy va Janubiy Koreya rahbarlarini muzokaralarga
olib borishga muyassar bo'ldi. Qandaydir birinchi ko'rsatkichlar, birinchi belgilar paydo bo'ldi. Shimoliy Koreya bilan Janubiy Koreyalar muzokaralarga o'tirishi mumkin degan bir belgilar paydo bo'ldi Trampning harakatlari bilan. Lekin bu harakatlar ham hozir butkul uzilib qoldi. Lekin biz mana shu hozirgi mana shu keskin bayonotini Kim Chen Inning Janubiy Koreya birinchi raqamli dushman deb atashi ham bejiz emas deb o'ylayman. Oxirgi oylarda, oxirgi yil mana o'tgan yilda Rossiya bilan Shimoliy Koreya rahbarlari uchrashuvi bir kuchayib ketdi, jadallashdi. Uchrashuvlar bo'ldi, bir-biriga tashriflar bo'ldi, ham davlat rahbarlari darajasida, ham tashqi ishlar vaziri darajasida va hattoki Ukrainadagi olib borilgan urushda Shimoliy Koreya Rossiyaga yordam berayotganligi ham aniqlandi. Shu kontekstni ham menimcha hozir hisobga olishimiz kerak. Nimaga hozir Kim Chen In mana shunday bayonotlar qilyapti? Undan oldin hattoki Kim Chen In boshqa bayonotni ham qilgan. O'zini xalqiga murojaat qilib, biz katta urushga tayyor bo'lib turishimiz kerak, Amerika qarshi katta urushga tayyor turishimiz kerak deb xuddi bir safarbar qilayotgandek bo'lib xalqini shunday murojaat qilgan. Shuning uchun men o'ylashimcha Koreya yarim orolidagi vaziyat keskinlashuvi Rossiyaga juda ham bir qo'l kelyapti, balki shu vaziyatdan ham Rossiya foyda ko'rishi mumkin. Qaysidir ma'noda xuddiki mana Falastinda ham vaziyat keskinlashib urush boshlanib ketgandan ham manfaatli bo'lishi mumkin, manfaatdor bo'lishi mumkin Rossiya, chunki mana shunday vaziyatlar ko'paysa, keskin vaziyatlar bo'lsa, Koreya yarim orolida yoki Yaqin Sharqda G'arb, Amerika Qo'shma Shtatlari o'zining kuchlarini, e'tiborini ko'proq o'sha o'lkalarga qaratib vaziyatni barqarorlashtirish uchun shu energiyasini, potensialini, kuchini, diplomatiyasini buradi o'sha tomonlarga deb Ukrainadagi olib borayotgan urushi osonroq kechadi deb umid qilishi mumkin. Mana shularni hisobga olgan holda biz endi bo'lajak shu muzokaralarni, agarda haqiqatan ham shunday ehtimollik saqlanib qolgan bo'lsa Shimoliy va Janubiy Koreya orasida, balki endi Amerika Qo'shma Shtatlarida prezident saylovlari o'tgandan keyin bir kuzatishimiz mumkin. Qanchalik endi AQShda agarda prezident o'zgarsa, balki Tramp yana hokimiyatga qaytsa, o'sha o'zi boshlagan shu xatti-harakatlarni Janubiy va Shimoliy Koreyani yarashtirish, muzokaralarga undash harakatlarni yana tiklar deb ham balki umid qilishimiz mumkin bo'lar. Lekin qanday bo'lmasin, hozir vaziyat rostdan ham keskinlashdi. Lekin bilmadim, balki bu faqatgina keskin bayonotlar bo'lib nariga o'tmas, Shimoliy Koreya rahbari va to'laqonli bir dahshatli, fojiali urushni ham oldini olsa bo'ladi hali.